Yo, barchaga salom, bolalar, sizlar bilan man, Xardimli Samuray va man Amirch. Qayerga ketib qoldi? Bolalar, короче, bugungi challenge'imizda biza, ko'ryapsizlar, aura o'yinini o'ynaymiz. Aura, mana auram, ko'ryapsizlarmi? 62 mingta auram bor. Aura nimaligini biladiganlar bormi, yo'qmi? Kommentariyaga yozib qoldiramiz. Aura nima o'zi? San bilasanmi? San bu eshitmadim, men bilmaydim umuman. Aura degani obro' degani, bolalar, man kuchliman degani, вообще eng zo'riman degani. Iye, 1,7 million qayerdan olding? Qayerdan 1,7 million sanda? Tushunmayapman. Manda 237 birasi bor. Ye. Что-то, bolalar, tezroq harakat qilmasak, Amirchik, вообще Tushunmayapman. to'xtab turdi. Sen qo'yadimi? Mana, joylashtir. Ha, man bozor bo'lsam. Iye, o'zingni bazangga. Mo'qirim 490. 490 k deyapti mana. Mana, kuchaytirish kerak, bolalar. Короче, bizada mana bunaqa tangalar bor, rebirth tangalar bor va bizani pulimiz bor. 13 million auram bor. 10 million. 22 million auram bor mana. Mo'qirim. Keyingi zonani ochaman. 11 million. Keyingi zona ochildi bizada, 157. Bu yerda sekin yurar ekan, a? Mana qancha? 130, ikki kan olish pullik. Bitta нормальный yo'g'i 153, 157, 393 mana. Yaxshi, olib ketamiz buni. San qani 157 lik olibsan? Mangina qarang, 11 million. 28 million. 28 million menda. Am bor mana, bo'ldi, auram. Iye, nima qil? Zonam qanaqa bo'lib qoldi? Iye, baravariga qo'yish uchun 10 ta kerak. 10 ta, 10 tamiz bor. Pul yig'ib turib, mana bu bazalarda ocha olamiz. Bizga 1 k kerak. Pullar mana bu yerda yig'iladi, qaranglar, mana 150, 184 k intentionim bor. Mana 264 million auram bor. Bularni ham kuchaytiramiz, bularni ham kuchaytiramiz. Yaxshi, ketdi. Biza, bolalar, anonlarimizni olib kerak. Mana bunaqa rebirth tangalarimizni olib kelishimiz kerak. Rebirth tangalarimizni olganimizdan so'ng 600 qanchadir ming ham rebirth tangalarim bor. Mana qanaqa brainrotlar berdi. Buni ochamiz. Bu zonani ochib, bu yerga joylashtiraylik. Nima Voy bu? бля. 424 k aura beradi. Mangina qarang, 6 million. 6 million? Bo'pti, san o'ynar. Biz taymer qo'ymabmiz-ku? Taymer qo'ymabmiz, bo'ldi. Tamam, taymer qo'yamiz. Bolalar, videoni shu joyda, videoga, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Так, 15 minut ketdi. Qani? Keyingisi Kuchaytirish, mana shu kuchaytirish. Billion bo'lib ketdimi saniki? Billion bo'lib ketdimi? Billion dedi, bu. Kimniki billion bo'ldi? Keyingisi billion deymi? Ha? What the fuck? Hammasini kuchaytirish kerak, bolalar. Sekundiga, давай, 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 давай. Yaxshi. Bitta billion deymiz-ku. Ha? Mana shu bajar. Mana qara, qancha beryapti. Hadi, nima? Super. Buni olish uchun bizga вообще ko'p pul kerak ekan. Bo'ldi. Yana rebirth tangalarimni oldim. 1,5 milliard rebirth tangalarim bor, ey. Tushundingizmi? Mana zonani ham ochdim. Bu zonani ham ochamiz. 590 million anim bor. Eh, auralarni kelishini qaranglar menga, auralarni. Bundan kuchaytiramiz, polni kuchaytiramiz, a. Yaxshi. Yex, buncha, вообще, вообще buni qara. Deyapsizmi? Kuchaytiryapman hamma pulimga. Buni qara. Bunchalik. Yexe! Buncha ko'p. 214 millionim qoldi, auram qoldi. E, ana, rebirth tangam qoldi. Mana 500 million rebirth tanga bergan. Короче, 508 trillion auram bor, ey, mani. Narigi zonalarga o'taman. 15 q. Bu yerda qancha bor? 481, 25 x lak ekan bu yerdagi brainrotlar. Qamizga qimmatrog'idan kerak, вообще qimmatroq bo'lsa zo'r bo'lardi. Bir nima ochilar ekan 1 minutdan keyin. 481 rebirth. Qayerda rebirth qiladi? Qani, bu yerda rebirth knopkasi yo'q-ku. Nima manda? Aldaysan-ku, Sardor. 20 million. Ha, 14 million manda. Nima, qanaqa нормальный brainrot spam bo'ldimi? Bu yerda nima bor? Depozit deyapti. Ha, bu yerga brainrot olib kelib qo'yamiz, manimcha, bu mutatsiya bersa kerak. Qani, hozir biza mana bu brainrotni olib ketaman man. 4 sekund qoldi. Mana shu brainrot ham нормальный brainrot ekanligi. Ketdi, bola, ketdi. Bolalar, bu brainrotni ham olib keldik, bazaga joylashtiramiz сразу. Endi ketdik nariyoqqa. Event boshlandimi? Qanaqadir event boshlandi shekilli. 446 dollar. Mutatsiyalar bilan beryapti, mutatsiyalar bilan. Bu Roblox'un ko'proq bo'ladi. Roblox'un. Ana, nariyoqqa bor. Mana ku, mana. Bu 9 milliard yig'ilibdi. Ochildimi mana? Qanaqa brainrot tushdi? Yaxshi, 600 dollarligimi? Olib ketamiz, bo'ldi. 600 dollarlikmi bu brainrot? Manimcha, 600 auralik brainrot olib keldim. Joylashtiramiz buni ham. 333 milliard aurami? Ketdi, bola, biza rebirthlarimizni yig'ib kerak. 2,5 trillion rebirth tangam bor. Pulim nol bo'lib qoldi. Reversni olsa pul nol bo'lib qolar ekan. Bo'ldi, короче, kuchaytiramiz. Gipmotoni kuchaytiramiz. Buncha, bu silkitib yotibdi ekranda. Ekranni silkitmaydigan qilsa bo'lmaydimi? 50 billion, 1,5 trillion. Короче, mana buni kuchaytiramiz. Bor pulimizni, hamma pulimizni kuchaytiramiz, do'stlar. Oy, oy, pastda nimadir to'lar ekan bor-ku. Mana pastda nimadir to'lar ekan. Ustiga kavob. Mana 216 qa bo'lib yotibdi ekan. Saniki вообще orqada qolib ketding bor-ku. Давай, harakat qil. 84 Robux uchun jang bitta ketyapti hozir. Qiy, qiy bo'ldi maniki уже, qiy bo'ldi. 2.6 qa bor mana. 2 Uy, 0 sekund tashlab qoldim. 962 aura. 0 sekund tashlab qoldim. Hozir yoraman, Au, to'xtab. ishi ishi. Mutatsiyani ochish kerak. Yo'q, 580 dollar-ku. Ko'p-ku. Bizga вообще ko'p kerak. Yo'q, bular kam. Voy, man Mana 12 ga buni olish uchun qancha Robux kerak? 39 Robux kerak. Bitta ochish uchun 883 qiy 858 bo'ldi, mana shu oldim. Bu yerda kerakni kuchaytirib bo'lmasmikan? Bizga unaqa природ berdi. Menga trillion bo'ldi. 8 trillion. Manki qiy bo'lib yotibdi, qiy. Ba'zan qanaqadir kuchayib ketdi mani. Bu yerga joylashtiramiz. Hamma narsalarni ochib bo'ldim. Endi bitta qaga ochsam bo'lar ekan, bitta qaga. Qa, yo'q, qa yo'q ekan menda. Qiy bor ekan faqat. Qiy ochsam bo'lar ekan. Ye, qiyin bor-ku, nimaga ochilmayapti? Lavakka beryapti ekan. Olmayman, ey, olmayman. Mana brainrotni qayerga joylashtirsam bo'ladi? Mana ochib bo'lmayapti, bu yerda ochib bo'lmaydi. Mana uni kuchaytiraylikchi hozir. Brainrotni kuchaytiray. Yo'q, olmayman, olmayman. Brainrot olmayman, bolalar. Muhronchilikka kiradi, ukam yig'laydi. Ay, qa beryapti. Ha, uyim bozor. Men mana yerda ochib bo'lmayapti. Bozor kuchayasan. Men mana yerda ochib bo'lmayapti. Bir qadam ko'p. Qayam bor-ku. Mana qara, o'zi mana o'zi 144 kadam beryapti. Qani, давай bo'ldi, kuchaytirish. Давай, давай, bizga pul kerak. 800 qanaqadir kiyimi kami kerak. 134 qa. Ha, to'xtanglar. Ye, ba'zan nima bo'ldi? Ha, bo'ldi endi to'g'rilandi ba'zan. Ana shu yerga endi mana bir yerga qo'yamiz. Bo'ldi, Celestial 18 ta aura bor ekan bu yerda. Buni kuchaytiramiz. Mana kuchaytirish kerak ko'proq mana uni. Yaxshi. 82 qayimiz bor. Qiy ishlayapti sekundiga. Mana uni kuchaytiramiz. 82 ka. 80 endi yo'qoldi. Ko'rdingmi? Suxvar turibmi? Вообще ko'p beryapti buni qara. Mana trillionlarga kuchaytiramiz. Qa bo'lib qoldi. Bular ham qa bo'ldi. Mana ularni ka qilamiz. Yaxshi. 13 qayim bor. Bu ham bor. 4 qayim qoldi. Bularni ham kuchaytiramiz. Hammasi kiyib beryapti buni qara. Yaxshi. Mana kuchaytiramiz. Bu ham. Endi buni kuchaytiramiz. Oppa, bu ham вообще ko'p beryapti. Oy oy oy, 2.9 SP degan nima? SP. Bola ketdik, narigi zona ochildi. Bizga keyingi zona ochildi, ko'ramiz. 51 SPda aniq qilsak bo'lar ekan. Eng katta zonani ochsak bo'lar ekan, oxirgi zonani. Ya. Вообще dahshatmi? Bu yerda qanaqa brainrotlar bor? 700, 108 ga aura. 108 ming, 109 ming. Mana bu yerda nima spam bo'ladi? 3 sekund qoldi. Men shuni bilmayman. Nima spam? Ha? Qimmatini. 2 ga oldim man. Yaxshi, 2 ga aura beradi. Ha, lucky block ochasiz-ku. Ha. Shuni ochiladi-ku, narsa bor ekan. Men oldim, 600 oldim. Bolalar, yana bitta aura olib keldik. Endi buni qayerga joylashtiramiz eng qizig'i? Bizdan ba'zan kuchaytirib bo'larmikan? Ne qiy associations nima degani? Ha, mana u kerak bizga. Bizni SX bo'lib yotibdi-ku bu. Hozir. Buni ham joylashtiramiz. Ba'zan kuchaytirish kerak bolalar. Floor max bo'ldi. Max bo'ldi. Floor 2 unlocked debdi bizada. Bizda ikkinchi etaj ochilibdi. Lekin ikkinchi etajim qayerda mani? Ye, tepada-ku. Qanaqa chiqaman ertaga? Tepaga qanaqa chiqaman? Eng qizig'i. Chiqib bo'lmaydi-ku. Bo'pti, buni fluri florani qaysi bir mana shu bir o'rniga qo'yib olaman. Endi buni kuchaytiramiz-da. Buni вообще kuchaytirib tashlashimiz kerak biz. SX sekundiga qancha beryapti bu? Oy oy oy, qancha? Yax, 708 SX beryapti. Tuzay бля. Yana nima? San yutqizdingmi? Oy oy oy, 9 SX. Bo'ldi, вообще. Вообще 3 7 4 3 SPlar bor menda. Ma yana SXni olamiz, yana reversni olamiz. Qanday? Zonaga kiramiz. Oppa, yaxshi. Endi 501 SX reverse tangam bor. Endi bunga nimani? Buni kuchaytirishimiz kerak, a? Bu qancha hozir? 24 SX ekan. Bizga yetmaydi. Buncha bu qaltiraydi. Mana uni kuchaytirishimiz kerak. Mana shu qani, mana shu zo'r beradi. Давай, shu 7 SX beryapti. Keyin mana buni kuchaytirib ko'ramiz. Man kuchaytiryapman. Narsani olmaysan. Ba'zan вообще zo'r qilib tashladi, buni qaranglar. Qiy, qiy, SX beryapti, hammasi SX beryapti. 25 SX beryapti. Mana ham Oy, kuchaytiraman. bir 6 million bor. Nima? Uchinchisida da gel gel. 6 million aura? Sen nimaga olmading? Ha? Sen nimaga olmading? Hozir comeback qilarding-ku. Ba'zi ba'zi bir man. Тупой, 6 million comeback qilasan-ku. Voy тупой. Biza makkalarni kuchaytiryapman. Bu 6 million beradi sekundiga. Hali buni kuchaytirganim yo'q. Kuchaytirsam qancha berishini bilasanmi? Voy bola, man тупой da qilgan ishini qaranglar. 6 millionligini olmading o'zing. Hozir comeback qilarding bor-ku. Mana qara, kuchaytirib ko'rsataman, qara. Buni o'zi qaramiz. Yexe, buni qara, kuchaytiraman hozir. Pulni hamma pulimga kuchaytiraman, qaranglar bolalar. Qancha berar ekan ko'ramiz. Ay блядь, ay блядь, bolalar. Qara, no, no bo'lib ketdi. Buni qara. No, no bo'lib ketdi. Sen olmading a shuni. Voy блядь, bolalar. Amit olmadi. Sen olsang aniq comeback qilarding. Ya. Yana 6 million chiqib qolsa omading keladi. 6 milliondan ko'proq chiqib qolsa agar. Man nolaga kelib qoldim. Mana PSP no. Voy bolalar, вообще pulimiz ko'p bor-ku. Pulimiz вообще, brainrot bermaydi, olmayman baribir. 108 noyim bor. Olmayman. Kerak emas, bolalar, kerak emas. Man kuchaytirishim kerak emas. Pulni qara, udiqi, udiqi bo'lib yotibdi. Hey ukam, 6 millionligini olsang, вообще yutib qo'yarding-da mani. 6 millionligi, 6 million. Manga aytdi, aka, oling 6 millionligi. 7 k auraligi bor ekan. 10 k. Qara, mana bu yerda qara. Eng ko'pi 11 k. Qara, 11 k. Sen 6 millionligini olmading. Voy тупой. Lamir тупой chilik qilib qo'ydi. Mana bu yerda yana zonalar bor ekan. Bu yerda qanaqalari bor? 29 ga, mana qancha? 15 ga, 21 ga. Yana qanaqalari bor ekan bu yerda? 11 ga, 27 ga, 22 ga, 27 ga, 11 ga. Bu yerda voy, buni yerda вообще ko'p. Zonalar вообще ko'p ekan hali. Mayli, o man pulim yo'q. Ha, ko'p pul kerak ularga o'tishga. Man bir kerak emas, bu yerdagilar million kerak menga faqat. Million bo'lsa olaman. Bolalar, bir zonaga keldik. Juda ham uzoqdan keldik o'zi ham. 99 UDQ pulim bor. Bolalar, 1 minut vaqtimiz bor. 1 minut ichida kuchaytirib olsak, kuchaytirib oldik. Bo'lmasa, hozir challengeimiz tugadi. Sen nima qilding? Sen o'sha yutyapsan shekilli, sen shu stringda ham o'tirsan-da. Ha? Bu Amir shu stringda ham o'tiribdi bolalar. O'zi asli yutyapti bu mani. Man qanaqa bir yer bu? Yexe, pulni ko'pligini qara. Senda bormi shunaqa narsa? 126 daqiqaga biza kuchaytirishimiz kerak. Man eng qimmat brendni qaysi edi? 6 millionlik Strawberry Elephant olgan ekanman, ey. Buni qara. Man qarang. Man kuchaytiraman, maksimum kuchaytiramiz bolalar. Uy, sekundiga qancha beryapti? Nima? 9 UDQ. Nima? Nol? Reverse'da olsang nol bo'ladi-ku. Aldoqchi. Bolalar, yana kuchaytiramiz. Mana kuchaytiramiz, yaxshi. Buni ham kuchaytirdik. Mana buni ham maksimum qilamiz. Hammasini maksimum qilib chiqish kerak. 20 sekund vaqting qoldi. Tezlashtirmasang yutqizib qo'yasan hozir. 20 sekund vaqting qoldi. Bo'ldi, man kuchaytirib qoldi. 10 sekund. Qani ko'ramiz hozir. Bo'ldi, gel. Bo'ldi, kuchaytiraman. Bo'ldi hozir. Qani, давай, ketdi, ko'ramiz. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. A, qi, qa, qi, qi. Ye? Qi ekanmi? Tushunmanki. Ha, vaziyat qani? Bunda. Qaysi? Yine bu. Shumi? Oxiridagidan. Bumi? Hı. Ye. Aralar ham ko'rdingmi? Nima bu? S? Ha, S. Ey, тупой, buni kimga kim berdi? Hech kim. Olding qani, obunachi berib ketgan bolalar. Mashina menga ham beruvdi. Yo'q. Menga ham beruvdi, menga ham olmadim. Bolalar, mashina ichida qildi bu. Challenge. Strawberry. Ashuna Challenge. kelib berardim. Challenge. Ha? A, strawberry bor-ku. Ha. Ashuna kelib berardim. Короче, bolalar, bu mashina ichida qildi. Men yutdim challenge'da. Bolalar, короче, keyingi videoda ko'rishguncha.